Mana Moskvada yurgan do'stlarimiz, musofirlar uchun jahon chempion духи lardan ko'rsatib bera olasizmi? Albatta, akajonim, manada shu trenddagi mana Louis Vuitton Imagination. Mana aka, tavsiya qiladiganimiz shu. 100 milligramm Birinchisi ekan. 100 milligramligi birinchisi. Hidiga, kafolatiga ishonchli javob, akajon. Bu birinchisi. Mana endi aka, qarang. Mana Afnan degani, bu ham стойка lari bir haftadan oshiq, 18 dan pastiga tavsiya qilmaymiz, akajon. Bo'lmasa mana shu olib qochib ketib, mana shu opalar olib qochib, o'g'irlab ketishi ham mumkin-da aka buni hidiga. Mana ko'rib qo'yaverasiz. Made in Arab Emirat. QR kodlariga ham hamma yo'g'iga javob, aka. Xullas, ha, garantiyasi bor, javobi bor. Garantiyalari bor. Kimga kerak bo'lsa, narxlari личка ga kirib, духи so'zini qoldirsa, личка siga aka narxlarini tashlab beramiz. Mana yana bu ham bor, aka. Bu ham арабский духи miz. Sovg'aga o'ta ham go'zal. Крутой ekan u bu. Yana bir xili mana aka, ikki xil aromatda bu. Стойка si bir hafta turadi. Ha, bir hafta, bir haftadan oshiq aka. O, buni ichida ham yana yangiliklardan kelgan ekan. Ha, bu ham bor aka, mana bu hammamiz aka, xudo xolasa, shu arab арабский духи larimiz hidlariga javob aka, xudo xolasa, качество siga hammasiga javob.